Dekabr oyida tug'ilgan insonlar hech qachon odamlarning kamchiligini yashirib o'tirmaydi. Aksincha ular doim haqiqatni shartta odamning yuziga aytib tashlaydi. Bu insonlar hayotdagi muammolarga juda tez yechim topadi va atrofdagilarning gapiga kamdan-kam hollarda quloq tutadi. Dekabr oyida tug'ilgan insonlar tinchlikni va osoyishtalikni xush ko'radi. Bu insonlar bilan suhbatlashish odamga zavq bag'ishlaydi. Negaki ular ko'pincha past ohangda gapirib, odamga xotirjamlik ulashadi. Ular raqobatga sabrli insonlar bo'lib, hayotni teran tushunib yetgan aqlli insonlardir. Ko'pincha ular hamma narsani aql bilan bajarishga harakat qilishadi. Shovqin-suronni unchalik yoqtirishmaydi. Ular do'stlar davrasida doim e'tiborga loyiq va o'z o'rniga ega bo'lgan insonlar bo'lib, ular qo'shilgan davrada xursandchilik va kulgu arimaydi. Lucky.